Assalomu alaykum, Sanjarbek uskunalar hurmatli obunachilar. Mana bugun haftaning payshanba kuni 22-dekabr, biz Farg'ona viloyati Buvayda tumani Yangiqo'rg'on shaharchasi. Qishloq nomi nima edi? Cho'mbog'ish Qo'ng'irot qishlog'i. Sardor akamiz xonadonlaridamiz. Mana Angus so'raganlar uchun Angus novoslarimiz kelibdi. Albatta videolarimizda kamchilik xatolar bo'lsa uzr so'raymiz. Videolarimiz yoqsa like, yoqmasa dislike bosib, o'z fikrlaringizni kommentariyada qoldirishlaringiz mumkin. Mabodo shu videomiz ko'rayotgan mehmonlar bo'lsa, ekraningiz o'ng tomonda, pastki tarafida qizil podpisasi tugmachasi bor yoki obuna bo'ling. O'shan bir marta bosib qo'ysangiz, siz bizga obuna bo'lasiz. Har kuni yangi-yangi kirayotgan videolarimiz birinchilardan bo'lib ko'rishga muvaffaq bo'lasizlar. Bizda Telegram kanalimiz bor, Sanjarbek Uzdub nomlangan. O'sha yerga o'tib obuna bo'lib qo'ysizlar, juda ham xursand bo'lardik. Sardor akamiz uylarini manzillarini tashlab qo'yganmiz, lokatsiyasini to'g'ri kelinaveradi. Shunday ekan bizdan yiroqlashmang, sevimkani boshladik. Bularni iloji bo'lsa hozir tashqariga hovliga olib chiqib ko'rsatamiz, chunki bu yerda ko'rsatish imkoni yo'q. Hozir hammasini tashqariga buyoqqa olib chiqamiz. Shunday ekan bizdan yiroqlashmang, sevimkani boshladik. Hurmatli obunachilar, angislar tashqariga chiqyapti. Sadobon boy, kanal orqa turibdi. Bo'ldi. Sotuvda. Hayding, hayding. Tashqariga olib chiqamiz hozir, mana xaridorlar ham kelibdi. Voy malandis. Chiqyapti. Hozir hammasini tashqariga chiqsin, narxlarini, kilosini hammasini bilamiz hozir bular. Nech kilodan nech kilogacha. Mana limuzin parodi ham bor ekan. Bu tashqariga chiqarish maqsadi odamlarning ko'ziga yaxshiroq ko'rinish uchun. Bo'lmasa ichkarida nimani ko'rsatib qo'ysam bo'ladi, u ko'rinmaydi. Molni yurishi, turishi. Sekin-sekin chiqaraveringlar, sekin-sekin. Chiqyapti, chiqyapti, hammasi chiqyapti mana bu xolosan ovozlar. Haydinglar. Jon bo'lavlar, chiqishlar qarang. Tugab qoldi menimcha ichkarida. Bormi hali? Sekin, sekin, sekin. Hozir bu tomonga bitta uy ham qorayib ketdi yerlar ham. Oho, ana. U tomonni ichkani o'zi ko'rsataman. Yaxshi. Hozir o'taman. Shunda aylantirib turaveramiz endi. Ichiga kiraman hozir. Xo'p, hurmatli obunachilar, mana novoslar. Endi Sardor aka siz yoningizga boraman endi, chetda turib turing. Yo, bu tomondan borayman. Hozir boramiz endi mana shu yerdan. Bular tepada mo. Beram deb. Kutchi, yoningizga o'tay aka. Mehrli gaplar bor. Mana xaridorlar ham kelibdi juda ko'p mana xudo xolosa. Sardor aka endi nima deymiz? Pulini. Ye, mana Sardor aka. Assalomu alaykum. Mana bizni klientlarga ham rahmat. Qattiqroq gapiraverasiz. Qo'ldan kelgancha harakat qildik. Mo'lloq Alloh xursand bo'lib rozi bo'lsin, xudo xolosa. Inshaalloh. Yana xudo xolosa xizmatdamiz. Xudo xolosa. Qo'ldan kelgancha harakat qilib yo'lda qilib beramiz. Nasib bo'lsa. Mo'lloq keldi, yaxshi xudo xolosa. Sog'liq yebichalarga garantiyasi beriladi. Yebichalarga garantiyasi bor. Bizlarda xo'jayinlarga ham rahmat. Hozir Rustamjon akamiz bor. Atishi salom yollayapmiz. Rahmat ekan bo'lmasin. Bo'ldi, kijoningiz sog' bo'lsin. Endi Sanjarxon aka narx-navosiga kelsak, hozir katta kichiga qarab 42 mingdan 45 minggacha baho aytilyapti. Endi dastavkalari bizdan. 45 mingga nima bor aka? Eng kichkinalarini endi Sanjarxon aka. Eng kichkinalar, nechta kilo endi eng kichkinalar aka? Eng kichkinalari endi 200 atrofida endi. 200 dan pastini 43 dan kami bor-da u-ya? Yo, bo'lishi. Pastini kelishtirib berilaveradi. Eng kichkinalari asosiy qimmatroq aka. Bular nechta kilodan nechta kilogacha hozir bu yerda? Endi bu yerda 200 dan 300 oshib ketadi-da, har xil endi razmeri. Oyog'iga qanchadan? Oyog'iga misoli 10 million deyilib turgani ham bor, 13 million ham, 15 million ham endi o'zining holatiga qaraladi. Eng yaxshisi kelib, ko'rib, ko'z bilan ko'rib, tepasi savdo qilgan yaxshi. Tepasida tanlab ketadi-da, dastavka qilib beramiz O'zbekiston bo'yicha. Sog'ligiga garantiya beriladi, mollar firmadan chiqdi, hali yashil pashil degan narsalar. Ha, shu dastavkani aka, dastavkanda kelishaylik. Vodiy bo'yicha nechta olsa bepul qilib beradi, shuni ayting. Vodiy bo'yicha bitta olsa ham shunday olib borib berilyapti. Aniqmi? Postoyan. Doim olib borib berilyapti. Toshkentning arg'igacha, Toshkentdan arg'iga. Samarqandgacha misoli 10 ta, mana bu Samarqandning arg'i 12 ta bo'lsa, misolan nechta marta Xorazmga dastavka qilib bermak, dastavkasi bo'lyapti.
Mana bitta yarimta sog'liq bemaza chiqib qolgandi-ya, vaqti kelsa almashtirib berdim. Bo'ldi, mana xudo xolasi. O'tgan safar ham guvohi bo'ldim. Nima deydi? Dori dormonlarni ham shamollab qo'yganga o'zlar berdiz-a? Uni qilib berdi. Uni ko'zim bilan ko'rdim lekin. Oq boshlar ham mana ulardan oxirida ko'rsatib qo'yaman. Oq bosh grifo so'raganlar uchun ochmay turinglar. Hozir yana bitta aylanamiz. Ochmay turinglar. Nu voslar. Xullas kelib ko'rib, nima deydi? Olinaveradi dastavki. Dastavkasi butun O'zbekiston bo'ylab bor deyshat, vodiy bo'ylab bepul qolgan joylarga kelishlar. Xorazmgacha qilyapsiz deyshatdi. Toshkentli akalarim so'rashib turdi, 10-15 ta olamiz. Kecha kechqurun Xorazmlik akamiz bilan gaplashdik. Bosi qilib beramiz. Mana mollar kelgan, nomerlarni qoldiramiz. Ertaga abitgacha chiqaraman deganman, bugun xudo xolasi chiqadi. Telefon qilib olasizlar mana. Xorazmdagi akamizdan 15 tacha olaman deyshudi. Telefon qilishganmi? Nomerlarni Telegram kanalimizga tashlab qo'ydik. Bo'ldi, xudo xolasa bugun keladi bo'lsa. Andijonlik akalarim so'rashib turibdi, Beshariqdan. Kelaverasizlar, nomerlarni sallohiga yozib qo'yaman, telefon qilinaveradi nasib bo'lsa. Bo'ldi, 3 ta nomer chiqaraman, uchalasidan bittasiga telefon qilaverasizlar. Sardor aka, O'tkir aka, Azbek aka. 3 ta nomer. Yazyovon Xonobod qishlog'iga salom. Bo'ldi, joningizlar sog' bo'lsin. Bo'ldi aka, joningiz sog' bo'lsin. Gap yo'q. Bo'ldi, kirgizaveramiz. Bitta qaytarib qo'yaman, Sardor aka sazasi o'lmasin. Soni 100 ta, ichkarida yana ham bor. Ularni ham ko'rsatamiz. Mana shunday ovozlar. Angus. Tiqilib ketdi-yu bular tiqilib. Ovozlar qaranglar, jonivorlar ham. Sekin-sekin. Sardor aka, yangilik uchun bitta bo'ladimi, bo'lmaydimi? Xudo xolasa, yangilik uchun bitta partiya bo'ladi. Yangilikdan keyin nechi kun dam olasiz? Dam olish yo'qmi? İnşallah, xudo xolasa. Bo'ldi, xalqqa xizmat. Charchamanglar. Sizlardan biz ham. Yo'q, bizlarda xo'jayinlar baqvat. Baqvatmi? Bo'ldi, nasib bo'lsa, xudo xolasa. Aka, bular taralganda qanaqa bo'ladi aka? Qarash kerak. Jira o'zida ketgan. Ha, to'ppa to'g'ri. Bodini ko'rsatgan yaxshi. Ega sirtini atib oladi. Sanjirbek mana ish qovasini bitta o'zimda olib qo'yaman endi ko'rsatgan. Mana mana shakamiz. Qo'llardan chiqib, akajon. Bo'ldi mana. Shaprimdan ham keldik. Bo'ldi. Muxlislar keldi. Joningizlar sog' bo'lsin. Rahmat, sog' bo'linglar. Endi na ichkarida Sardoraga yuring endi. Ichkariga. Ichkarida novoslarimiz ham bor yana. Oq bosh grifot hammasidan. Muxlislarga ham jonlar sog' bo'lsin. Ha, Ulug'bek. Mana ichkarida novoslarimiz. Sardor aka, keling endi aka, bu tomonlarga ko'rsataylik. Bular kecha kechqurun tushgan. Xohlasanglar mashinasini ham ko'rsatib qo'yaman oxirroqda. Ikkita mashina tashqarida turibdi. Fura. Oho, bitta ham bor ekan Anguslar. Bu yoqda ham bor Angus. Angus, xullas juda ko'p grifotlar mana. Oq bosh bilan grifotni nima farqi bor deganga, mana misol uchun mana oq bosh deylik, mana grifot. Yelkasida oqi bor-ku, o'shandan ajratiladi asosan. U nariga ham shunaqa. To'g'rimi Sardor aka, adashmadimmi? Grifot yelkasida oqi borligini. Tozasida mana o'z yelkasi naqasi bilan. Mana shundan ajratiladi. Sizki, sog'liklari zo'r, ular ham kecha keldi. Avlikollar ham bor ekan mana. Avlikollar ham bor. Buni ichida Angus ham hammasidan bor ekan bitta. Bitta shu buni oq bosh bilan avlikoli bor. Mana Angusdan buni nari 100 talikda sherik buni Angus. Sheriklarda bularda. Kechqunbek bu tomonga o'tib qo'ygan. Men chiqmadi-da. Ha, to'g'ri. Bular nechi pulda mana oq boshlaringiz aka, grifotlar? Oq boshlardan o'zini holatiga qarab misol 7.5 ham sotilib turgani bor. 7 millionga ham 8.5 endi o'zini holati bor, o'ziga qaraymiz mahnivasini. Lekin xudo xolasa yo'lida qilinadi. Yo'lda qilinadi. Uncha-muncha odamni oldin yo'lida beriladi. Sardoraga ash Angusni hammasini bitta joyga olaman desa yoki 50 tasini olaman desa, tanlab olsa, nechi pulga berasiz, nechi puldan? Endi vaziyatiga qaraymiz, misoli. Bo'lmasa, mayli hammasini deylik mana shu yerda hozir. Hammasini olsa, 12-ni pastda kelishib ketamiz. Hammasini olsa. Hammasini olsa, 10 ni atrofida bitadimi, bitmaydimi? 10 ga qo'shadi, 10 ga tursa. Kecha yuradimi? Bo'ldi. Lekin mollarda anaqasi zo'r. Zo'r, haqiqatdan. Yaxshi ekan.
Molladan ayıp yok. Yani maht bunu savdodan yonini olyapsan, maht yapsan demeyler. Men borini aytyapman. O'tgan safar ozg'inni ozg'in deb ko'rsatdik, boshqasi. Bu safar novvoslar haqiqatan zo'r ekan. Bir hafta yo'l yurib ham kelyapti-da. Ha, mo'tta tomoni ham bor. Bir hafta yo'l ham yurib kelyapti. Masalan, endi taroz olaman desa, buni 15 kundan totamiz deyildi, endi kelsa qo'yib berdilar. Bo'ldi, nasib bo'lsa. Mana shu, hurmatli obunachilar, nomerni aytganingiz sallohiga qo'yib qo'yamiz, telefon qilaverasizlar. Bu yerda hammasidan bor. Yangilgacha yana bitta nasib bo'lsa, bitta partiya olib kelamiz deyapti. Bular sotilsa bo'ldi. Kelinaveradi. Endigi safarda iloji bo'lsa Avlikol. Avlikol ham ko'p so'rashyapti akalarimiz. Avlikoldan olib keling dedim. Iloji bo'lsa bo'pti deshti. Olib kelaverasizlar, xudo xolasa. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yaxshilikda ko'rishaylik. Hammani uyda molxonasida shunaqa angusdan kamida 10 tadan bo'lsin, bo'lmasam 20 ta 30 tadan bo'lib ketsin. Hammani chorvasiga baraka bersin. Yangi yilni yaxshi kutib olsak, inshaalloh xudo xolasa. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar.